Aynı kunlarda Samarkand viloyatining shahar tumanlari bo'ylab xavfsiz hudud profilakt tadbirlari doirasida reyd tadbirlari olib borilmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan navbatdagi reyd Samarkand tumanida o'tkazildi. Unda qoidabuzarlik sodir etib yurgan haydovchilarga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Ushbu Captiva haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmay, harakatni davom ettirdi. U tegishli tartibda to'xtatilib tekshirilganda haydovchining hujjatlari joyida emasligi aniqlandi. Samarqand tumanida red tadbirlari bo'yicha 30S545FA bo'lgan Captiva rusumli transport vositasi harakat davomida kelayotgan vaqtda to'xtash ishorasini berganimizda Jezel va Qushtepa orqali to'xtash ishorasini berganimizda haydovchi to'xtamasdan harakatlanib ketdi. Haydovchining to'xtash ishoralarini ko'rgan vaqtimizda haydovchi hech qanday hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga olib kelib qo'ydik. Haydovchidan tegishli hujjatlarini, ism familiyalarini aytishni so'raganimizda haydovchi har xil bahonalarni vash qilib, ism familiyasini aytishdan bosh tortdi. Mazkur Jiguli haydovchisi ham xuddi yuqoridagidek holatni sodir etib, yo'l patrul xizmati xodimidan qochdi. Uning ham hujjatlari yo'q ekan. Samarqand tumanida maxsus reyd davomida xizmat olib borayotgan vaqtimizda ushbu avtotransport vositasiga to'xtash ishorasi berganimda avtotransport vositasi haydovchisi to'xtashni xohlamasdan harakat davom ettirdilar. Orqasidan kuzatib borib, tegishli tartibda to'xtatilib, haydovchining hujjatlari so'ralganda hujjatlari yo'qligi sababdan to'xtamay ketganlarini bildirdi. Haydovchiga tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik jarima maydoniga qo'ydik. Hurmatli haydovchi, nima sababdan yo'l patrul xizmati xodimini qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatlanib ketdingiz? Shu hujjatlar unga qolgan edi. To'xtasam lardim boshlashini. Shunga vaqt to'xtamasdan harakatlandim. Haydovchilarga tavsiya qilamiz, qonunlarga rioya qilib, qonun doirasida yurishni. Davlat raqam belgisini taqmasdan yurish ham tegishli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishga sabab bo'ladi. Mana bu Tiko ana shu kabi qoidabuzarlikni sodir etdi. Biz mana bugun Samarqand viloyatining Samarqand tumani U Samiyev ko'chasida harakatlanib kelayotgan Tiko rusumli transport vositasini davlat raqam belgisini yechib harakatlanib kelayotgani sababli to'xtatib tekshirilganimizda ushbu Tiko rusumli transport vositasi haydovchisi o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisini yechib transport vositasini harakatlanib kelayotganligi aniqlanib haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga keltirib qo'yildi. Ustaxonadan chiqdim, nomer yechdim, taksi istan ko'tarilibdi. Ushbu Damas haydovchisining ham hujjatlari joyida emas shekilli, inspektorni ko'rib anchagina bezovtalana boshladi. Tekshirilganda taxminimiz to'g'ri chiqdi. Haydovchi Samarqand tumanida maxsus red tadbirida harakat davomida to'xtatib tekshirilganda transport vositasiga tegishli hujjatlar yo'qligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turildi. Mana bu Captiva esa tegishli ruxsatsiz transport vositasini qayta jihozlagani ma'lum bo'ldi. Unga ham ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Samarqand tumani U Samiyev ko'chasida to'xtatib tekshirilganda Captiva rusumli 30B676VA transport vositasida viloyat yo'l harakat xavfsizligi ruxsatsiz propan gaz baloni o'rnatilganligi aniqlandi. Bunga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Yo'l harakati qoidalarini buzmaslik bu har kimning o'zi uchun foydalidir. Qonunlarga bo'ysunish va belgilangan talablarga amal qilish har kimning fuqarolik burchidir.